Vokzalga joylashgan bitta obyektimizni tugatdik. Bu kvartira. Biz hozir birinchi holini sizlarga tushuntirib beraman. Podyezddan shunday kirganda, mana bunaqa joylashgan mana. Mana bularni ham ko'rsatib keting. Shkoflar joylashgan. Hamma narsa bor. Hammasi udobni. Keling. Mana. Ko'rpa to'shaklar ham o'zimizdan qilib berganmiz. Hazil bu. Mana. Hamma narsa tayyor. Xo'p, shunday qurilishda kafe qilgan, tagi teplik pol, girdini ramka qilib bergan. Spesial mana buni qora qildik, bu oq. Bir-bilan urushadi-ku, chapki chiqadi shu uchun. Fikringizni kommentariyga yozib keting. Eshikchalarni qarang. Gelik eshik. Shunday hol kirganda mana bu yoqqa mягкий zona bo'ladi. Bu yoqqa televizor bo'ladi. Mana bu yoqda bitta sanuzil bor, sanuzil ham dahshat chiqqan. Shunday ko'rasiz. Maza qilasiz. Shunday o'zingiz kiring. Sanuzil. Hammasi oxirgi modellar. Dushovoy qilgan, podviznoy unitat, podviznoy rakovina, hamma narsa oxirgisi. Mana shu holimiz qanaqa chiqqan? Bizlar addushni chin ko'ngildan remont qilib beramiz har bitta klientni. U tanish bo'ladimi, begona bo'ladimi, qarindosh bo'ladimi, addush ishlaymiz. Material o'zimizdan bo'lsa ham, bizlarga to'g'ri kelmayapti, arzon narsani tiqib ketmaymiz. Sababi baribir shahar bedoroza emasda. Hamma narsani keyin ham ko'rsa bo'ladi-da. Misol, qanaqa mana bu, qanaqa lustra, mana burra qo'ygan, qanaqa lustra qo'ygan, hammasini ko'rib turibsiz-da, nech pul turadi. Xullas, qanaqa chiqqan fikrlaringizni kommentariyga yozib ketinglar. Bizlar ketma-ket mana shu kvartiraning videosini qo'yib ketaveramiz. Sizlar like bosib ketaverasizlar. Hammaga rahmat.